barchaga hozir sizlar bilan birgalikda amd kompaniyasidan taqdim qilingan yangi protsessorlar haqida ko'rib o'tamiz ya'ni bilasizlarki har yili yanvar oyini boshida ces ko'rgazmasi bo'lib o'tadi ya'ni texnikalarga bag'ishlangan turli kompaniyalar o'zini yangi mahsulotlarini reklama qiladi shu qatorda nvidia ham o'zini yangi videokartasi qirq yetmish ta reklama qilgan bu haqida keyingi videoda ma'lumot olishinglar mumkin hozir sizlar bilan birgalikda amd tomonidan yangi taqdim qilingan protsessorlar haqida ko'rib o'tamiz amd taqdimotda birinchi galda o'sha sun'iy intellektlar bilan ishlovchi o'zini protsessorlariga e'tibor berishni boshladi deya de, uh, boshlamoqda ya'ni endi uh, amd protsessorlari nomini yoniga Ryzen deydigan bo'lsak Ryzen ai ya'ni sun'iy intellekt asosida ishlovchi uh, protsessor deb qo'shimcha qilib qo'ydi notbuklar uchun yangi prosessorlarni taqdim qildi ya'ni 7 avlod protsessorlarini ho'p oldingi protsessorga qaraganda tokki kamroq yeydigan va o'sha protsessor o'zida o'ttiz soatlab bemalol yaxshi sifatda videolarni ko'ra olish imkoniyatini berishini taqdim qildi ho'p undan keyingisini ko'radigan bo'lsak ushbu protsessorlarimiz o'sha yetmishinchi seriya yetmish qirq seriya nomini oldi va uni intel kompaniyasini protsessorlari va appleni protsessorlari bilan solishtirib ko'rdi amdni hozirgi paytda aytishiga qaraganda intel protsessoridan ko'ra qirq besh foizga tezroq render ishlarini amalga oshirsa umuman qirq besh foiz tezroq ishlasa applega qaraganda esa o'ttiz foiz tezroq ishlashini ushbu mana prezentatsiya orqali ham ko'rishimiz mumkin mana render uh, jarayonida qanaqangi uh, tezroq ishlashini bunga sabab nima deyishinglar mumkin uh, apple ham o'zini protsessorlarni intelga qaraganda ancha tezroq takomillashtirib boryapti va amd ham ana endi oldingi katta qadam tashladi desak bo'ladi endi tasavvur qiling notbukinglarda o'n olti yadro o'ttiz ikki patokli prosessor turibdi noutbukda beshu ikki geg chiqa oladigan va kesh pamяt ham sakson megabayt atrofidagi ya'ni ellikki va plus l uchi qo'shganda sakson megabaytlik kech protsessor endi o'zinglarni sumkanglarda yuradi ya'ni ingichka o'sha sumkalarga ham bemalol sig'adi de bu degani endi домашний kompyuterlarga bo'lgan talab yanada tushishi mumkin chunki notbuklarda ham endi juda yaxshi protsessorlar yo'lga qo'yilyapti deb de, o'ylashinglar mumkin sal turib noutbuk домашний e, kompyuter ya'ni e, shaxsiy kompyuterlar uchun ham taqdim qilingan daxshatli protsessorlarga navbat keladi hozir esa ushbu noutbukimiz uchun ishlab chiqarilgan noutbuklar uchun ishlab chiqarilgan protsessorlarga qaraydigan bo'lsak va undan tashqari ushbu protsessorlarimiz besh nanometrda va zentor arxitekturasi asosida ishlovchi protsessorlar bo'ladi va sun'iy intellektlar hozirgi kunda juda ham hamma jabhalarga kirib kelganini amd ham alohida e'tibor qaratdi ya'ni o'yin xavfsizlik o'sha media dizayn deydigan bo'lsak umuman hozir barcha sohada ai qoplab oldi shuning uchun ham amd protsessorlar endi ai ya'ni o'sha sun'iy intellekt bilan yanada yaxshiroq ishlashiga urg'u bermoqda undan tashqari amdi ko'pchilik bilmaydigan jihatlardan biri juda ham ko'plab brend kompaniyalar aynan imdni tanlashadi misol uchun amd o'zi maqtangan kompaniya bu tesla bo'ldi hozirgi kunda o'sha moshinani o'zi gta besh yoki boshqa o'yinlarni o'ynab o'tirishibdi lekin o'shani protsessori asosi amd hisoblanadi shu kungacha ham apple ko'proq imdni protsessoridan foydalanar edi hozirgi kundagi maclarida ham katta macbooklari ham aynan amd ishlatardi yaqin kungacha o'sha m bir chiqqunga qadar Undan tashqari ko'rishimiz mumkinki xbox playstation 5 larda ham hatto AMD dan foydalanadi ho'p bundan keyingisi mana endi o'sha har bitta protsessorlar bilan yaqindan tanishadigan bo'lsak ya'ni biza mana slaydda ko'rishimiz mumkinki sizlarga ham ko'rinayotgan bo'lsa kerak ushbu protsessorli noutbuklar mana fevral oyini ya'ni keyin kelasi kelayotgan fevral oyidan sotuvga chiqarilishini mana slaydda ham ko'rsatilmoqda ho'p mana bizga taqdim qilingan o'sha noutbuklar uchun to'rt xil seriyadagi protsessorlarni ko'rishimiz mumkin rayzm besh yetti va to'qqiz ikki xili hop rayzm beshga qaraydigan bo'lsak Ryzen 5 tasavvur qilinglar olti adr o'n ikki поток besh gegaa chiquvchi va kech память o'ttiz sakkiz megabayt razon beshi o'zida 7 yettiga qaraydigan bo'lsak va shu protsessolarni barchasini yonida hx qo'shimchasi bor ya'ni anai mobilni protsessor emas bu to'laqonli noutbuklar uchun prosessorlar hisoblanadi Ryzen 7 ga qarasa 7745X 8 ix sakkiz yadr o'n olti ega 5.1 GHz gacha chiqa oluvchi va qirq megabayt kech памятьa ega Ryzen 9 esa yetmish sakson Ryzen 9 esa 7845 sakkiz uh, hx deb nom olgan bo'lsa 12 ikki yadr yigirma patok va beshyu ikki gigaggaha chiquvchi va xo'p 76 olti megabayt um, keh pamяtdagi prosessor hisoblansa undan keyingisi yetmish to'qqiz qirq besh x degani o'sha razon to'qqiz yanada ham yaxshiroq variant degani va u boyga aytganimdek o'sha o'n olti яд o'ttiz ikki patok sakson megabayt kechli va beshu to'rt gega chiquvchi noutbuk tasavvur qilyapsizlarmi bu домашний bilan salkam teng degani xuddi shu protsessorlarni mana amd kompaniyasi taqdim qildi boyaga aytganimdek mana zentor axt... arxitekturasida ishlovchi besh nanometrli protsessorlar hisoblanadi ushbu protsessorimizni ya'ni yangi taqdim qilingan notbuk uchun protsessor oldingi oltinchi avlod bilan farqini ko'radigan bo'lsak bitta yadroda ishlash farqi o'n sakkiz foiz bo'ladigan bo'lsa ya'ni barcha yadrolar bir vaqtda ishlaydiganda yetmish sakkiz foizga tezroq ishlayapti oltinchi avloddan oltinchi avlod bilan o'yinlardagi farqini ko'radigan bo'lsak o'sha farkray ksgo kabi ana of legends o'yinlariga qaraydigan bo'lsak yigirma to'qqizdan o'sha oltmish ikki foizgacha bo'lgan farq yangi protsessorlarda mana hozir aytganim o'sha shuncha farq bo'lyapti ho'p ana undan keyingisi taqdim qilgani bu amdniga o'sha rdna uch texnologiyasidagi birinchi noutbuklar uchun videokartalarni taqdim qilishdi faqat ushbu videokartalar rx yetmish olti nol nol m va m va s seriyadagi ikki xil videokartalarni taqdim qilishdi mana ko'radigan bo'lsak s bu yanada yaxshiroq va kuchli varianti bo'lsa m bu o'rtacha varianti mana sni ko'radigan bo'lsak ana endi noutbuklarni o'zida ham ikki yuz qirq gegaa noutbuokda uh, o'ynash imkonini beradigan bo'lsa m protsessorlar bu o'rta darajadagi hisoblanadi sizlar uni farqlashinglar uchun mana oltinchi avlod bilan taqdim qilingan o'sha yet, yettinchi avlod uh, protsessorlari o'rtasidagi farqni ko'radigan bo'lsak qanaqangi farqi bor mana ushbu jadvalda ko'rishinglar mumkin ya'ni protsessorlarida ho'p mana endi o'sha full hd o'yinlarda yetmish olti nol nol m va mxt x protsessorlarni farqini ko'radigan bo'lsak xt degani o'sha как bizani nima desak bo'ladi ya'na bitta plyusroq yaxshiroq kuchaytirilgan variant hisoblanadi bu xtsi bu mana m seriyasi va undan keyingisi ko'rishimiz mumkin bo'lgan mana rx yetmish yetti nol nol s ya'ni s seriyasidagi farqi mana oltinchi pokolina bilan o'sha taqdim qilingan yettinchi avloddagi s seriyadagi videokartalarni farqini ko'radigan bo'lsak fpslarda mana turli o'yinlarda ancha muncha farqi bor eng kamida shu yigirma foiz bo'ladigan bo'lsa bo'lmasa o'ttiz qirq foizgacha o'yinlarda farqi bor ekan solishtirish uchun ushbu yetmish yani yani olti nol nol m ya'ni s emas ya'ni o'rtacharog'i m toifadagisi esa noutbuklarga qo'yilayotgan o'sha artx o'ttiz oltmish sakkiz va o'n ikki ham qanchalik yaxshiroq ishlashini mana ushbu diagrammalar orqali ko'rishimiz mumkin hop ko'rishimiz mumkin deya deb turgan joyimizda ana endi amd o'zini haqqoniy qirol prosessorlarini taqdim qildi desak bo'ladi sabab mana домашний kompyuterlar ya'ni o'sha shaxsiy kompyuterlar uchun x три d toifasidagi o'zini juda kuchaytirilgan variantdagi protsessorlarini taqdim qildi nima uchun deyishinglar mumkin o' yaqinda yettinchi avlodni taqdim qildi degan bo'lishinglar mumkin bu kesh pamat juda yuqori bo'lgan protsessorlar hisoblanadi mana ko'rishimiz mumkinki o'yinlarda qanchalik farqi borligini mana va ushbu mana protsessorlarimiz haqida tanishadigan bo'lsak shaxsiy kompyuter uchun taqdim qilingan mana prosessorlarini asosiy uchtasini amd o'zida ko'rsatdi o'sha amd o'sha ko'rgazmada ko'rsatdi rizon yetti va razon to'qqiz oddiysi o'sha yetmish to'qqiz elliksini har bittasini tri d Uh, variantlarini taqdim qildi ho'p mana raizon yettini o'ziga qaraydigan bo'lsak rizon yetti yetmish sakkiz nol nol x protsessori mavjud bo'lgan bo'lsa endi yetmish sakkiz nol nol x три d degani hop taqdim qilindi va e'tibor bersak uh, yadrola soni o'zgarishsiz qolgan ya'ni sakkiz yadro o'n olti поток lekin tezligi ana endi besh gigagcha ancha muncha tezlashgan va eng katta e'tibor berilgan jihat bu o'sha bir uh, yuz to'rt megabayt kesh desak gapim noto'g'ri bo'lmasa kerak asosiy l uch kech память to'qson olti l ikki esa sakkiz megabayt kech ya'ni razon yettini o'zi bir yuz to'rt megabayt kesh hop mana ko'rishimiz mumkin razon taqdim qilingan yettinchi avlod protsessorlarga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak besh dinametrda ishlovchi barchasi besh gegagerda yuqori tezlikda ishlovchi va barchasi am besh soketiga ega va u ikki ming yigirma beshinchi yilgacha bu soketda foydalanishini ma'lum qilyapti bularni barchasi pci besh va barchasi ddr beshda ishlovchi hop mana boyaga aytganimk yetmish sakkiz nol nol x ри e'tibor qaratadigan bo'lsak mana endi buyerda yana a yaxshiroq ko'rinib ko'rinyapti katta slaydda ya'ni l ikki va l uch kesh pamyatlari birgalikda bir yuz to'rt megabati tashkil qilyapti boa l 3 bu 96 olti megabayt pamet пaмять Ryzen 7 yettini o'zida 96 olti megabayt кеч память bu renderlar uchun prosta dahshat degani ana endi undan mana ushbu 7800 x uh, 3 d ni o'sha bundan olding taqdim qilingan uh, 5 avlod x 3 d prosessor bilan farqini ko'radigan bo'lsak 10-15% ga farq qilyapti ana endi rizon to'qqiz mana eng kuchli hozirgi kunda o'sha shaxsiy kompyuterlar uchun qo'ysa bo'ladigan tripperlardan tashqari bu rizon to'qqiz yetmish to'qqiz ellik x trи d bo'lib turibdi sababi usbu prosessor beshu yetti gegagcha tezlashadi asosiy yadrolari o'zgarishsiz qolgan o'n olti yядro o'ttiz ikki поток lekin kesh pametga qaranglar просто dahshat deydiyu l ikki va l uch kesh pametlari bir yuz qirq to'rt megabayt l uch kesh памятьni o'zi bir yuz yigirma sakkiz A, megabayt bo'ladigan bo'lsa l ikki kesh пamяtimiz bizada o'n olti megabayt va bularni barchasi bir yuz yigirma vatli o'sha e, energiya iste'mol qiladi bu qanchalar kuchli va qanchalar nimaligini ko'rishimiz mumkin xo'sh ushbu kesh pамятlar qanaqa qilib joylashtirildi va ushbu ushu kechпамятlar qanaqa joylashtirildi mana taqdim qilingan o'sha uchta protsessorni ko'rishimiz mumkin mana boya aytganimdek yetmish to'qqiz ellik x tri bir yuz yigirma sakkiz megabayt kеч памят l uch yetmish to'qqiz nol nolda ha bir yuzyigirma bir yuz yigirma sakkiz megabayt kech память faqat unda yadrolar soni o'n ikkita yettiga qaraydigan bo'lsak unda l uch to'qson olti megabayt kечь память va unda yadrolar soni sakkizta yadr o shu tariqa gapini davom ettirar ekan aymni faqatgina o'yin uchun yoki ofis ishlari umuman protsessorlardan tashqari hozirgi kundagi o'sha virtual uziylar ya'ni laboratoriya va hattoki aymni kosmos ham egallagani qaysidir ma'noda prezentatsiyada ko'rsatib o'tdi chunki o'sha aymni nasa bilan hamkorlik qilish va nasa uchun yangi data centerlar sal turib bu haqida ham tushuntiraman va virtual reallikda yordam beruvchi o'zini protsessorlarini mana taqdim qildi mana bunda ko'rishimiz mumkinki o'sha yangi data senterlarni qanaqangi afzallik jihatlari haqida mana undan keyingisi o'sha data centerlar va o'sha kosmos uchun kerakli bo'lgan har xil videokartalar o'sha kosmosda ishlatila kosmos apparatlarida ishlatiladigan o'sha qimmat turuvchi protsessor ular uchun ishlab chiqarilgan alohida videokartalar va undan tashqari eng katta o'zgarish bu amd hali amd bilan tenglasha oladigan boshqa unaqa protsessor taqdim qilinmagan bo'lsa kerak ham videokarta ham protsessori o'zida jamlangan protsessor bilan ulkan a katta ko'rinishdagi o'z taqdimotini yakunladi xo'sh shaxsan o'zim ushbu taqdimot haqida nima demoqchiman ushbu taqdimot orqali amd yana bir bor o'z kuchini ko'rsatib qo'ydi va intel va applelarga qarshi qanaqa o'zida qurol jamlaganini unga qanaqa zarba bergani taqdimotni tushunib ko'rgan odam bilib oldi shaxsan mani fikrim ko'pchilik aytadi siz aemn muxlissiz deb yo'q man kim yaxshiroq byudjetныйroq variantga yaxshiroq narsani taklif qilsa albatta man o'sha tarafdama xoh intel ertaga yaxshiroq protsessor taqdim qilsin man o'sha intel protsessorini o'zimga ham olaman boshqalarga ham tavsiya qilaman agar uni bugunga o'xshaan amd kuchli protsessorlarni taqdim qilib agar bu ham hammaga ko'pchilik ololadigan darajada o'rtacha narxda chiqadigan bo'lsa shu protsessorlarni ham barchaga tavsiya qilaman e'tiboringlar uchun rahmat charchamanglar sog' bo'linglar sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha premier pro zo'ru ikki siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz ellik uchta video o'n sakkiz soatdan ortiqroq dars o'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda batafsil youtube kanalimizda